Rahmat Rasulbek, rahmat, boshingiz omon bo'lsin deymiz. Jalilbek hofizlarimiz rahmat, boshingiz omon bo'lsin. Hamisha mana shu xalqimiz yaxshi yo'lda xizmat qilish tavsiya ko'rsatdi. Assalomu alaykum hurmatli aziz otaxonlarimiz, aziz onaxonlarimiz, uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlarimiz, mana bugun Ey xonadoniga boshlayotgan ajoyib to'ylar muborak bo'lganmiz. Albatta mana shu to'ylar barchamizga muborak bo'lsin deymiz. Narmad otamiz tabriklaymiz, to'ylar bilan Muyassar onamiz tabriklaymiz. Ismoil og'amizni, Fozil akamiz tabriklaymiz, butun og'aylar tabriklaymiz, Oda onamiz, Beshar og'amiz tabriklaymiz to'ylar bilan. Kelin muborak bo'lsin, kelinning xizmatlari mana shu mahallaga, mana shu yerga yetgan bo'lsin. Ko'zlari aydin bo'lsin deymiz, tabriklaymiz to'ylar bilan. Qutluqdan bilan bugun kelin kelibdi, mehmon emas, mezbon kelin kelibdi. Xizmatlarini tabrik etib qarang, bugun mana shu xonaga qutluqdan bilan kelin kelibdi. Oq niyatli otaxonlar ozuqi shu qo'ying. Oqsuz bergan onaxonlar ozuqi shu to'y to'yxonaga qo'ygan qadami muborak bo'lsin kelini. Doim shodlik va to'y ko'zini ko'zlagan. Mo'l bo'lsin nasiba ham rizq ro'zaga. To'y bo'lsin shu aziz otaxonlaringiz, aziz onaxonlaringizga yengilib, yengilib yurgan. Qo'l gazon mindirdi. Qo'l gazon mindirdi. Bu aziz dunyoda. Tezmi? Bu aziz dunyoda. Ne izlar o'tgan, otaxonlar o'tgan, onaxonlar o'tgan. Ana shu o'tgan inson yurtlar ekan. Farhad qaymobozi uxlar ekan. Jumagul qaymobozi uxlar ekan. Rahatchan ezi uxlar ekan. Hayit otamiz uxlar ekan. To'xtashan ezi uxlar ekan. Himmat otamiz uxlar ekan. Gulsaraxon ezi uxlar ekan. Uskucha onangiz Hayit otamiz uxlar ekan. Narmat otamiz uxlar ekan. Bog'dagul onangiz uxlar ekan. Rahimboy otamiz, Sobirjon otamiz uxlar ekan. Ahmadjon otamiz uxlar ekan. Egilib, egilib juhdan ta'zim qilib keladi. Boqqa kirib gullarini termay ketgani, ekkan ekilarini urmay ketgani, farzand ko'rib to'ylarini ko'rmay ketgani, Navro'zbek dayangiz uxlar ekan. Darmazin ammangiz uxlar ekan. Ahmadjon otamiz uxlar ekan. Egilib, egilib juhdan ta'zim qilib keladi. Ana shu o'tgan insonlar uxlashga bizlar joy jannatda bo'lsin deymiz. Yana bir juftdan egilib ta'zim qilib keladi. Baxt topgaysan sen kelajak. Nasib qilib o'zingni beshta farzand ko'rsang, yana to'y bo'lajak deya Narmat qaynbobangizni hurmatlariga, Muyassar onangizni hurmatlariga egilib, egilib juftdan ta'zim qilib keladi. Qaynota kishilar xizmatida bo'ling. Qalbi ochiq, ko'ngli ochiq xizmatida bo'ling. Ota rozi, Xudo rozi xizmatida bo'l deya qaynotangiz Ismoil otangizni hurmatlariga egilib, egilib juftdan ta'zim qilib keladi. Kundan saqlab soya bo'lgani, suvdan saqlab parvona bo'lgani, mehr qo'ygili o'z onangdek qaynonangizni hurmatlariga, Iqboljon onangizni hurmatlariga egilib, egilib juftdan ta'zim qilib keladi. Ostonasi oltin bo'lsin deganlari, nurga to'lib yorqin bo'lsin deganlar, peshonasi oydin bo'lsin deb niyat qilayotgani Ovodanangizni hurmatlariga, Umidjon og'amiz, Malahat beyimizni hurmatlariga, Bozorboy dayimiz, Nigoraxon ammangizni hurmatlariga, Tozboy og'amiz, Omonjon beyimizni hurmatlariga juftani, Yo'ldoshboy dayimiz, Rimajon beyimizni hurmatlariga, Yusufboy dayimiz, Ozodjon dayimizni hurmatlariga, Gulnoraxon biylaringiz, Ergash dayimiz, Baxtigul beyimizni hurmatlariga juftani, Shavkatjon dayimiz, Shukurjon beyimizni hurmatlariga, Odilbek dayimiz, Zaynabjon beyimizni hurmatlariga, Umarjon daylaringiz, Guloraxon beyimizni hurmatlariga, Azamat daylaringiz, Maqsudaxon beylaringiz, Komiljon dayimiz, Qur'ona beyimizni hurmatlariga, Ro'zmat og'angiz, Bodagul beylaringiz, Ozodchin og'angiz, Intizorxon xolangizni hurmatlariga juftani, Dushanboy og'angiz, Sanobar beyimizni hurmatlariga, Rasulbek og'amiz, E'tiborxon xolangizni hurmatlariga, Yulduzxon xolangizni hurmatlariga, Komiljon og'amiz, Muhabbatjon ammangizni hurmatlariga egilib, egilib juftdan ta'zim qilib keladi. Tilakdosh tirbandlaring ko'p bo'lsin, el yurtga xizmatlaring ko'p bo'lsin, egiz farzandlaring ko'p bo'lsin deb turgani. Go'zodaxon beyimizni hurmatlariga, Humoyun ukangizni hurmatlariga juftani, Jonibek og'amiz, Nasibaxon beylaringiz, Umirbek dadaningiz, Laylaxon beyimizni hurmatlariga, Jonibek og'amiz, Nasibaxon beyimizni hurmatlariga yana juftdan egilib, egilib ta'zim qilib keladi. Xudoberdi og'amiz hurmatlariga, Zebaxon beylarimiz hurmatlariga, Umidjon dadaningiz, Go'zalxon beylaringiz, Meyliboy og'amiz, Qo'shbeka xolangiz hurmatlariga, Omonboy og'amiz, Gulnora xolangiz hurmatlariga, Guliston xolangiz, Hanifajon beyimizni hurmatlariga juftani, Komiljon og'amiz, Xoljon ammangizni hurmatlariga juftani, Rajabboy dayangiz, Ozodjon dayangiz hurmatlariga, Madarbek og'amiz, Gulbahor xolangiz hurmatlariga juftani, Qadamboy dayangiz, Zulfiya beyimizni hurmatlariga, Karimboy og'amiz, Bog'dagul ammangizni hurmatlariga juftani, Quronboy og'amiz, Anargul ammangizni hurmatlariga, Salomat apkangizni hurmatlariga, Erkinboy og'amiz, Olmaxon ammangizni hurmatlariga juftani, Ravshanbek og'amiz, Nargizaxon ammangizni hurmatlariga, Ro'zimboy og'amiz, Zulfiyajon biylaringiz, Komiljon og'amiz, Nigoraxon beyimizni hurmatlariga, Qudratbek og'amiz, Umidaxon biylaringiz, Safarboy og'amiz, Tozagul beyimizni hurmatlariga, Sharifboy og'amiz, Oyimjon beyimizni hurmatlariga juftani, Zarifboy og'amiz, Otaxon og'amiz, Remajon beyimizni hurmatlariga juftani, Qurbonnazar og'amizni hurmatlariga, Bekbosh shammamizni hurmatlariga, O'raxon og'amiz, Muborak beyimizni hurmatlariga juftani, Ravshanbek og'amiz, Ro'zgul beyimizni hurmatlariga, Anarvoy ag'angiz, Anagul beyingizni hurmatlarga juftani. Ergash ag'angiz, Gulbahor biylaringiz, Shuhrat ag'angiz, Yarxona beyingizni hurmatlariga. Zabarbek ag'angiz, Zahidaxon beyingizni hurmatlariga. Ali ag'angiz, Intizorxon beyingizni hurmatlariga egilib juftdan ta'zim qiling kelini. Kelinchakdan o'rgilay. Doim xizmatini ko'ray, salomiga bir ko'ylak bering deb turgani. Guljohon ammangiz, Guljohon ammangizni hurmatlariga juftani. Qur'onoy beyingizni hurmatlariga juftani. Komiljon ag'amiz, Nigaraxon biylaringizni hurmatlariga. Jamolbek ag'angiz, Saidaxon biylaringiz, G'ayrashin ag'angiz, Inobat beyingizni hurmatlariga. Hasanboy ag'angiz, Donagul akangizning hurmatlariga juftani. Qudrat ag'angiz, Noilaxon akangizni hurmatlariga. Otamurod ag'angiz, Feruzaxon akangiz, Sherzodbek ag'angiz, Malika beyingiz hurmatlariga. Odilbek ag'angiz, Shahzodaxon akangizni hurmatlariga. Sarvarbek ag'angiz, Anagul beyingizni hurmatlariga. Izzatchin ag'angiz, Gulhayo akangizni hurmatlariga juftani. Jahongir ag'angiz, Tabassum beyingizni hurmatlariga. Jonibek ag'angiz, Risolatxon akangizni hurmatlariga juftani. Jo'shqinbek ag'angiz, Sabohat akangizni hurmatlariga. Oynazar ag'angiz, Komilaxon beyingizni hurmatlariga. Yusufboy ag'angiz, Gularaxon beyingizni hurmatlariga juftani. Egilib ta'zim qiling kelini. So'zlaringdan kelin shakarqand bo'lsana. Qalbing doimo el ichida baland bo'lsin, xizmatlaring el ara yuksak bo'lsin deb turgani. Islombek ag'angiz, Muniraxon beyingizni hurmatlariga juftani. Jumanazar ag'angiz, Gulnozaxon akangizni hurmatlariga. Ixlosbek ag'angiz, Nargizaxon biylaringiz, To'xtajon opangizni hurmatlariga. Amrabek ag'angiz, Guliston opangizni hurmatlariga. Shonkirbek ag'angiz, Ozodaxon akangizni hurmatlariga juftani. Zaxichin ag'angiz, Maqsudaxon akangizni hurmatlariga. Alisher ag'angiz, Dilbarjon biylaringiz, Zafarbek ag'angiz, Sadoqat beyingizni hurmatlariga. Otabek ag'angiz, Zilalaxon beyingizni hurmatlariga juftani. Ergash ag'angiz, Zubaydaxon biylaringiz, Muroshin ag'angiz, Sabohat beyingizni hurmatlariga. Umirbek ag'angiz, Dilfuzaxon akangizni hurmatlariga. Mahramboy ag'angiz, Yulruq akangizni hurmatlariga. Yarash ag'angiz, Sevaraxon akangizni hurmatlariga egilib juftdan ta'zim qiling kelini. Senga atab shinam xonab bezatgani, mehmon kutib dasturxon tuzatgani, kelganini xursand qilib kuzatgani, O'ktamboy ag'amiz, Tamaraxon beyingizni hurmatlariga. Xudoynazar ag'amiz, Xolposhsho opangizni hurmatlariga. Ozimboy ag'amiz, Malikajon opangizni hurmatlariga. Ruslanbek ag'amiz, Muhayyaxon beyingizni hurmatlariga. Egilib juftdan ta'zim qiling kelini. Dilshodbek ag'angiz, Remajon beyingizni hurmatlariga. Vohidjon ag'angiz, Bannaxon beyingizni hurmatlariga. Jasurbek ag'amiz, Saporgul opangizni hurmatlariga. Alisherbek ag'angiz, Malahat akangizni hurmatlariga juftani. Umirbek ag'angiz, Sanobar beyingizni hurmatlariga. Otabek ag'angiz, Muqaddasxon biylaringiz, Sardorbek ag'angiz, Jumagul opangizni hurmatlariga. Bahodir ag'angiz, Dilfuzaxon beyingizni hurmatlariga juftani. Kamolbek ag'angiz, Laylaxon biylaringiz, Jo'shqin ag'angiz, Nigoraxon beyingizni hurmatlariga juftani. Egilib ta'zim qiling kelini. Anvarbek ag'angiz, Guliston beyingizni hurmatlariga. Mirzobek ag'amizni hurmatlariga juftani. Egilib Rahimajon beyingizni hurmatlariga. Farqachin ag'angiz, Sharofat opangizni hurmatlariga. Hasanboy ag'angiz, Laylaxon akangizni hurmatlariga. Sanashin ag'angiz, Dilafruzxon beyingizni hurmatlariga. Tozaboy ag'amiz, Ozodaxon beyingizni hurmatlariga. Jamolbek ag'amiz, Surayyaxon beyingizni hurmatlariga juftani. Rashidchin ag'amiz, Zulfiyaxon beyingizni hurmatlariga. Maqsudchin ag'amiz, Nargizaxon beyingizni hurmatlariga. Mansurbek ag'amiz, Shodmonoy beyingizni hurmatlariga. Madiyarbek ag'amiz, Shoiraxon biylaringiz, Rustamboy ag'amiz, Jamilaxon akangizni hurmatlariga egilib juftdan ta'zim qiling kelini. Sen kelin bo'lding suyanchig'i darmoni, Xoliq joningni qoshi ko'zingni qurboni deya. Mana shu bunga qaynotangizni do'stlari bor ekan. Ulug'bek ag'amizni hurmatlariga, Marhabo akangizni hurmatlariga, Umirbek ag'amiz, Nasibaxon opangizni hurmatlariga, Xurshid ag'amiz, Shoiraxon opangizni hurmatlariga, Jasurbek ag'amiz, Marg'uba akangizni hurmatlariga, Quvondiq ag'amiz, Marhabo opangizni hurmatlariga, Javlonbek ag'amiz, Dilrabaxon akangiz, Umirbek ag'amizni hurmatlariga, Ollar ag'amiz, Mohiraxon akangizni hurmatlariga, Yangiboy ag'amiz, Oyguljon opalaringiz, Ergash og'amiz, Annagul opamizni hurmatlariga egilib cho'kdan ta'zim qiling kelana. Jajji uklaringiz Temurbekning hurmatlariga, Mirjalolning hurmatlariga, Rashidjon Joyxunbekning hurmatlariga, Zaynurani hurmatlariga, Sevinchoyning hurmatlariga egilib cho'kdan ta'zim qiling kelana. Azizbekning hurmatlariga, Sabrinaxon seningiz, Dilnaraxon seningiz hurmatlariga, Iymoni ukangizni hurmatlariga egilib cho'kdan ta'zim qiling kelana. Olma bersam olmagani, uylantirib qo'ymagani kuyovtaramiz Yigitboyning hurmatlariga, uning do'stlari bor ekan, Sheyx Nazar Sardorbek Ibratjonning hurmatlariga, Emidjon Javohir Diyorbek, Hayotbek Ixlosbekning hurmatlariga, non yaparimiz Zeboxon biylaringiz, Go'zalxon Laylaxon biyingizni hurmatlariga, Guliston biyimizni hurmatlariga, Muhayyaxon Tabassum Malika Sanobar biyingizni hurmatlariga ham egilib cho'kdan ta'zim qiling kelana. Nasiba sabab xudo andalar to'y xizmatida kunda shu yerdalar deya. Makturda otamizni hurmatlariga, Maqsudchin og'amiz, Odilaxon biyimizni hurmatlariga, Yarash og'amiz, Bodagul biylaringiz, Jasurbek og'amiz, Dilfuzaxon biyimizni hurmatlariga, Yerali og'amizni hurmatlariga juftani, Nafisaxon biylaringiz, Shavkatchin og'amiz, Anagul xolangizni hurmatlariga, Shomurod og'amizni hurmatlariga, Luidaxon opamizni hurmatlariga, Saparvoy akamiz, Ra'naxon opamizni hurmatlariga ham egilib juftdan ta'zim qiling kelana. Ozon bilan to'yxonaga yugurib kelgan o'kka so'diran odamlarni osh bilan to'ydirgan shu mahallani domqumlari bor ekan. Jasurbek og'amiz, Xodim akamizni hurmatlariga ham egilib juftdan ta'zim qiling kelana. Ovozlari bulbuldan, o'yinchisi Sumbuday mana san'atkorimiz Ko'shko'pirdan kelgan Masharipov Jalilbek boshliq san'atkorimiz hurmatlariga, Jahongir media asosining xodimlariga, g'alabasi mana karnay surnachi og'alarimiz, Monoq javohirlari Rasulbek akamiz boshlig'idan karnay surnachi og'alarimizni hurmatlariga egilib juftdan ta'zim qiling kelana. Bu aziz dunyoda hech kim ko'z ochib qilmasin. Men qalbman deb xafa bo'lib turmasin, qolib ketgan aziz ota-og'alarimizga, aziz onaxonlarimizga, barcha aziz mehmonlarga egilib juftdan ta'zim qiling kelana. Ana shu ta'zimlaringiz qabul bo'lsin, xizmatlaringiz mana shu yerga, mana shu xonadonga buyursin. Bir duo qilamiz. Patavkimizni yurak bildiramiz. Hozir bir o'ylab oling. Amin. Allahumma anzilni munzilan mubarakan va anta xayrul munzilin. Xudoyim shunday to'ylarni hammamizga yetkazsin. Xudoyim shu ikki yosh baxtli, saodatli bo'linglar. Xudoyim o'zlaridan ko'paygaylar. Xudoyim endi shu yillardan eldirroq sahib va sahiba farzandlari ko'p bo'lg'ay Xudoyim. Hasan Husayn farzandlarini to'ylarida qo'shadan 5 to'ylarni qilib o'tirishi nasib etgay. Amin. Alloh Rahmat, rahmat.